Olib borib shunday o'rtasini yorib hozir Shunday. shunday to'kishim kerak. Shunday. Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kuzatuvchilari va Begomuz Kaliforniya chuvalchangga qiziquvchi o'rtoqlar. Inshaalloh mana bugun klientimizga chuvalchanglar sotish jarayonlar olyapmiz. Inshaalloh Vahob akamiz Нормально. Old ko'zlar yaqin begom chuvalchang olib ketyapti inshaalloh. Ko'paytirib begom biznesni o'rta yo'lga qo'yaman deyaptilar. Mana shunday o'ta zich darajada chuvalchanglarimizni olib ketyapti mana shunday. Qiziqayotgan o'rtoqlarga like tugmachalari bosib qo'yamiz. Obuna bo'lganlar obuna bo'lib qo'yamiz. Videomiz keng tarqalishi uchun o'z hissalarini qo'shasizlar. Inshaalloh mana shunday begom biznesga qiziqayotgan o'rtoqlar, qiziquvchi o'rtoqlarga ekran nomerlar qo'yib qo'yamiz. Shu biznes boshlayotgan o'rtoqlarga mana shunday o'ta sifatli darajada begomimiz chuvalchang biznesini O'zbek o'rgatamiz.